bilsin tuzilgan saflar, sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Hammamiz bandamiz, hammamiz ojiz. Bir-birimizni kechirmoq joiz. Qadringiz baland, biling 100%, sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Hammamiz yaxshi ko'raman sinfdoshlar. Hammani xatlarimiz kam bo'lmag'ay, birday sovchilikda yurgaymiz. Baxtli bo'l bolam. Men ham seni yaxshi ko'raman. Sizga qolgan yer boshqacha. Alisher, sinfdoshlar, to'ylarimiz qutlug' bo'lsin. Meniki baxtli bo'lib bizlarga ko'maga, doim qo'shaloq farzandlar javobi o'tirib nasib etgan. Baxtli bo'linglar. Alisher, Zulfiya, to'ylarimiz qutlug' bo'lsin. Kelin qutlug' bo'lsin. Zulfiyani ismi. Qani, marhamat. Kelinni yoniga taklifamiz sizga keling, shirniy bir bahona masala rasmga tushmoqchi deyishadi-yu. Yigitlar xizmat demasanglar, kelin-kuyovlarga ichishga, alkogolsiz, yaxna ichimliklardan ochib qo'yasizlar. Rahmat, sog' bo'linglar. Bor ish kurslarni boru, kuyov do'stlari mana yana yugurib xizmat qilyapti. Hamma narsani qilishtirgan. Qani, kelin sizga, Ezojon, siz aziz ishchilarni o'zingizga rahmat. Unutilmas oqshom madad ota to'yxonasida bo'lib o'tyapti. To'yxona ma'muriyatiga, to'yda xizmat berganlarning barchasiga alohida rahmat. Marhamat, endi kelin-kuyovlar sabablar xizmatimizga taklif etamiz. Chiroyli bir go'zal koronaga valsga taklif etamiz. Marhamat, sahnaga san'atkorlarni taklif etaman. Bir guruh ijodiy jamoasi bilan bo'lgan davramizda davom ettirishligini yana bir bor eslatib o'tamiz. Mana bu chiroyli, go'zal, shod, go'zal, chiroyli dekoratsiya, o'zgacha gullar bilan bezatilgan bugungi oqshom bo'layotgan joy Madad ota to'yxonasida bo'lyapti. Hammaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Demak, boshladik kelin-kuyovlarimiz valsga. Marhamat. Marhamat, maxsus vals qo'shiqlarni sizlar uchun.
To'ydan muborak bo'lsin. Qani keling onajonimiz. Onajon o'ynang bugun to'yimda siz uchun kuylimiz marhamat. Qani ketdik. Onajon o'ynang bugun to'yimda. Hayda hayda. O'zingizni ko'rish o'yimda. Dasta ko'zlay hammasini sizga beray. Siz faqat o'ynab bering to'yimda. Dasta ko'zlay hammasini sizga beray. Siz faqat o'ynab bering to'yimda. Onajon o'ynang bugun to'yimda. O'zingizni ko'rish o'yimda. Onajonimiz bilan bir qarsaklar bo'lsin. Akalarimizni talablariga binoan Xurshiddan bir juft bo'ladigan marhamat davom etamiz.